qirq yosh insonni joniga keladigan elchi debdilar qo'ng'iroq chalinadigan payt qirq yoshga ki kirdingmi bilginki endi qolgan umring oldingi umringdan ko'p emas o'n kunlik safarga chiqqan odam yettinchi kuni samolyotga chipta oladi sovg'a salom olib orqaga qaytishga harakat qiladi qirq yoshga yetdingmi payg'ambarimizdan hadis borki mani ummatimni o'rtacha yoshi oltmish bilan yetmishni o'rtasida deganlar endi qancha umring qoldi endi qolgan umringda allohga duo qilishimiz kerak ekanki parvardigor qancha umr bergan bo'lsang otamga onamga manga bergan umringga man shukur qilay boshimga yaxshilik ham keldi yomonlik ham keldi yaxshi kunlarni ham ko'rdim yomon kunlarni ham ko'rdim bergan kunlaringga shukur qilaman endi qancha umrim qoldi qachon mani jonimni olasan omonatni qanaqa qilib olasan man bilmadim lekin qolgan umrimni yaxshi amallarni qilishga ilhomlantirgin ilhom bergin man faqat yaxshi ishlar qilay orqamdan yaxshi taassurotlar qolsin deb duo qilinglar to'qson yoshga kirgan sakson yoshga kirgan odamni janozasini o'qiganinglarda hali manga boru man yoshman demanglar xaridor kelgandan keyin iloji yo'q xaridor yosh tanlamaydi xaridor <laughs> joy tanlamaydi xaridor <laughs> vaqt tanlamaydi bu xaridor hazrati <laughs> azroil alayhissalom kimga saksonda keladi kimga yuzda kimga o'n sakkiz kimga yigirma xaridor kelgandan keyin bir soat oldinga ham emas bir soat orqaga ham emas omonatni bermasdan ilojing yo'q lekin omonatni topshirganingdan keyin ham orqangdan yaxshi taassurotlar qolsin shundoq voqealar bo'ladiki bir xil insonlarni janozasini o'qiganda yig'lab o'qigan kunlarimiz bo'ldi shundoq insonni bugun qora yer bag'riga oladimi shunaqa odam qatorimizdan ketyaptimi lekin bir xil insonlar o'tibdi degan gapni eshitganimizda alloh rahmat qilsin degani tiling aylanmagan joylari bor Nagaki uni zulmi yani. yuragingdan o'tib ketgan